Siz respublikamiz qonunchiligidan kelib chiqqan holatda aliment to'lovlari qancha miqdorda to'lanishi to'g'risida xabardormisiz? Ish haqidan kelib chiqqan holatda bir bola uchun 4 dan 1, 2 bola uchun 3 dan 1, 3 va undan ortiq bola uchun 4 dan 2 qism miqdorda aliment pullari undiriladi. Agar aliment to'lovchi hech joyda ishlamaydigan bo'lsa, bunday holatda respublikamizda belgilangan o'rtacha oylik ish haqi, ya'ni 3.535.056 so'm miqdorida kelib chiqqan holatda belgilanadi, ya'ni 4 dan 1, 3 dan 1 hamda 4 dan 2 qismga. Agar aliment to'lovchi o'z vaqtida aliment pullarini to'lamaydigan bo'lsa, birinchi o'rinda aliment to'lovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik qo'llaniladi. Agar 1 yil ichida 2 oylik aliment pullarini ma'muriy javobgarlikka tortilgan bo'lsa-da to'lamaydigan bo'lsa, aliment to'lovchiga nisbatan jinoyat ishi ochiladi. Hamda aliment pullari jamg'arma hisobidan to'lab berilib, jamg'arma keyinchalik aliment to'lovchidan pullarini undirib oladi.